Akang botir o'rtaga yotir degan. Sportchilarga o'xshab biz jahonga mashhur qila olmasak ham mana shu askiya san'atni kechirasiz askiya aytayotganda bir to'da u yerda turadi ikkinchi. Shuning uchun men ikkinchi to'dani nimasi vakil. Askeri uyga borib bir qaymoq xo'rlik qilib keling dedingizlar. Albatta. Borsang yuzdan ikkita mashina chiqib ketyapti ekan. Rahmat. Keyin Hasanboyni kirgizdim. Kirib so'rayapsiz, sutdan qolgan bo'lsa berarmidingiz? Eng katta orzuingiz nima? Butun O'zbekiston xalqining maqsadi, orzusi bu bitta. U ham bo'lsa, biz ulkan yuksak marralarni zabt etganimizda o'sha kunlarni siz yonimizda turib, oila qurishchi. Nechta bola ko'rmoqchisiz? Gapiring. Men endigina 20 yoshga to'ldim. Bu qizimizga kuyovni o'zim top beraman. Hurmatli Islom aka, bu zalga hamma taqdirlanganlar, mukofot olganlar, unvon olganlar kelishdi. Siz hidasi omadingiz. Sizga biz hammamiz shu yerda turib o'z mehrimizni sovg'a qildik sizga. Sayyid Ahmad aka prezident bo'lsa agar qanaqa bo'lar ekan? Menga nima gapdingiz? Siz salomat deganingiz. Har zamonda shunaqa ikki og'iz shirin gapirib qo'ysangiz, bizga shirin gap kerak. Tanqid qilmaymiz deb. Arablar o'tirib olamiz. Shunaqami? Bu yozuvchilarning tabiatimi shunaqa? U shu. Shumi? Maqtash kerak. Ha? Arzimasa ham maqtash kerak. Endi arzi deganni maqtash. Sağ olun. Rahmet sizlere. Sizlere güzel olmalı.